Issiq, yoqimli nonvoyxonada qator-qator shirin ponchiklar shisha peshtaxtada faxr bilan turardi. Ularning orasida pushti rangli, jilvali ponchik Sprinkle bor edi. U o'z porlashi bilan faxrlanardi. U Just tez-tez look at my o'zining yorqin beautiful shirin colors. qoplamasi va rang-barang Sprinkle, donachalari bilan you're so maqtanardi. proud. "Qaranglar menga," dedi u kulib. "Men eng chiroyli ponchikman." Ammo you bir hear that shamolli sound? tongda eshikdan Oh, kuchli the shamol door esib is kirdi. open. Shamol changni ko'tardi va u Sprinklening shakar qoplamasini qoplab qo'ydi. Endi uning Ooh, porlashi I hope yo'qoldi. someone Mijozlar picks me esa unga today. e'tibor bermay I'm the o'tishardi. Sprinkle uyalib, boshqa ponchiklar ortiga yashirindi. Kecha bo'lib, nonvoy ketganidan so'ng Sprinkle xorsinib dedi. Orqa javondan yumshoq ovoz eshitildi. Bu oddiy ponchik edi. "Xafa bo'lma," dedi u mayin ovozda. You "Men look senga yana porlashga wonderful yordam today, beraman." Sprinkle. Sprinkle hayratda qoldi. U buncha mehribonlikni kutmagandi. Oddiy ponchik jilmaydi. "Mehr bu eng uzoq davom etadigan shirinlikdir." U o'zining shakar changidan biroz olib, Sprinklening ustiga sepdi. Asta-sekin Sprinklening rangi yana jilvalana boshladi. Do'stlari quvonib, uni yana porlayotganini ko'rib xursand bo'lishdi. Sprinkle minnatdorchilik bilan oddiy ponchikka qaradi. Ular birgalikda nonvoyxonaning iliq yorug'ligida kulishdi. Ertasi kuni quyosh nuri nonvoyxonani iliqlik bilan to'ldirdi. Mijozlar Sprinklening yangi, yumshoq jilvasiga qoyil qolishdi. Bu safar u boshqacha, kamtarona tarzda faxrlanib jilmaydi. Sprinkle mehribon do'stiga biroz shakar qaytardi. Egizak ponchiklar quvonib, shakarni qor parchalaridek sochishdi. Hatto shokoladli ponchik ham xursand bo'lib kuldi. Sprinkle va oddiy ponchik quyosh chiqishini tomosha qilishdi. Nonvoyxona yorug'lik va quvonch bilan to'ldi. Ponchiklar kulishar, do'stliklari shirin nurdek porlardi. Sprinkle Sweetness shivirladi: is for "Shirinlik sharing." bo'lishish uchun." Oddiy ponchikning shakar sharfchasi yulduzdak yaltirardi. Ular bir-biriga jilmayishdi, chunki haqiqiy go'zallik bu mehr.